реклама концепция. Сонда қарайсыз деп, мына мысалы жүзе қарсы болды. Өзбек анака бизнесде фальшивый реклама көбейіп кетті де, яғни мысалы соплеге натуральный деп жазып қойшады. Бұл как производитель, мен білемін ғой, бұл натуральный концепция кірмейді. Европада натуральный шуна қозыңды сығып берсе, натуральный. Ана қанша тұрған, ол натуральныйдан сығылған деп айтшыды, лекин консерванты бар ішінде. Бар, бар. Шу жалған реклама билан боладымы шу? Endi juda halol haromga kirib ketmaslik tarbiyani aytish kerak. Lekin baribir borda hozir maydonda ko'p. O'sha g'ash deyiladi shariatda. Man g'ashsha falaysa minna deganlar. Payg'ambar alayhissalom. Boshqa rivoyati bor, man g'ashshana falaysa minna. O'sha bu bozori aylanib yurganlarida bir kishi arpa sotyapti yoki bug'doy sotyapti. Qo'llarini bug'doy ichiga tiqib ko'rganlar. Tiqsalar tagi nam. Nimaga nam tagi bu deganda haligi odam tagi nam deganda tashqariga chiqarib qo'y. Odamni ko'rsin namligini. Kim bizni aldasa bizdan emas deganlar. Xuddi shu reklamada ustiga chiroyini ko'rsatib qo'yilgan, tagi hol. Yolg'on barakani ketqazadi. Foydani ko'payganga o'xshatish mumkin, son sanog'ini ko'paytiradi, barakani ketqazadi. Shuni oldini olish kerak. Yolg'on reklama to'g'ri emas. To'g'ri emas. Reklama o'zi ya'ni 24-25-kadr deymiz-ku, 25-kadrga qaratiladi. Reklama hech qachon aqliga qaratilmaydi. Ya'ni aqlini ishlatgan odam reklama bilan narsa olmaydi. Hisob-kitob qiladi, o'ylaydi, yo'q deydi. U ko'zga va qalbga orqa fonni to'ldirish bilan, ya'ni orqa xotirani to'ldirish bilan odamni bir onda qaroriga tegishlidi u. Buni sinashgan, Coca-Cola'ni sinashgan. Bir kinoda Cola'ni 3-4 marta, 5-4 marta ko'rsatishganda tashqarida butikka Cola qo'yib qo'yishgan. Kinodan oldin boshqa ya'ni tajriba qilishganda hech kim Cola ichmagan. Kinoda prosta shunaq Cola'ni o'zini ekranda mavzuga aloqasi yo'q, o'tqizib borishganda chiqib butikani tadamashib ketgan Cola. Bu insonni bir onda qaroriga tegishli reklamalar. Shunaqa bo'lgandan keyin uni aldamaslik kerak. O'zi aldov o'zi tagida, aldovga o'xshagan narsa. Aqlingizni ishlatsangiz reklama shunaqa emas. Lekin juda katta firmalar reklamaga eng kamida 10% tikadi topgan pulini. 20% tikadiganlari bor, 30% tikadiganlari bor. Topgan mablag'idan tikadi. Reklama eng muhim narsa. Men demoqchi bo'lganim, u yolg'on emas. Masalan, insonni o'sha birinchi qaroridan foydalanib qolish savdoda bunga o'xshagan narsalarga harakat qilish bu yaxshi. Hazrat Usmonning 6 ta qoidalari bor biznesda. O'shandan bittasi kelgan narxiga ozgina ustiga foyda bo'lsa sotaman deganda. Savdoning eng yaxshi usuli shu. Ushlab o'tiraverish to'g'ri emas, chunki savdoning eng yaxshi usuli oborot aylanish kerak. Aylanishi uchun oz foydaga ham sotish kerak tezda. O'sha reklamada shu. Keldi, ko'rdi, xaridor bo'ldi. Sizni molingizni ko'rib turibdimi? Tezda sotish kerak. Lekin o'sha 100% natural deyishligi. Undan boshqa ham ko'p yolg'onlar, yolg'on. Molni yolg'ondan aytib sotishdi. Ushlab turib qimmat sotish ham shunga kiradi. Yo'q. Keyin qimmatroq sotish. 3 barobar qimmat sotish. Unaqa narsada ehtikor degan masala bor. Ehtikorda inson zaruratiga tegishli narsalarda u joiz emas. Masalan, bug'doyda, shakarda, unda, yog'da bular ehtiyoj bular. Bularni olib qo'yib, qimmat bo'lsa sotaman deish savdogarga joiz emas. Kitobdachi? Kitob nima ya? Kitob sotish. Yo, u bo'laveradi. Boshqa narsalarda unaqa ehtiyor yo'q. Ba'zi ulamolar agar zarurat masalasiga aylansa bo'ladi, u ham deydi, lekin zarurat bo'lmasa bo'lmaydi. Tovar narodno potrebleniyada mumkin emas agar. Shunaqa. يا رب العباد وانتشت روحي